Assalomu alaykum qadrli obunachilar, qadrli vatandoshlarimiz. Andijon mashina bozoridan bu qismga chiroyli qilib Malibu 1lar, Captiva'lar, Epica'lardan video qilib tayyorladik. Tracker so'ragan obunachilarimiz bor edi, Tracker kam chiqdi, shuni hisobiga ololmadik. GTO'lardan video qilib tayyorladik. Bunda Elantra chiqib qopti, vitamindan oldik. Malibu 1lar, Captiva'lar ko'proq bo'ldi. Layk bo'lsangiz, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bozor avjida, xudo xohlasa 6-sentyabr. Va kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldirishingiz mumkin. Biz harakat qilamiz kamchilik, xatolarni o'na borishga, xudo xohlasa. Sog'bo'linglar. Bozor avjida mana. Andijon mashina bozori, hammalaringizga juma ayyomi muborak. Xo'p, do'stlar, 16-yil ishlab chiqarilgan Malibu 1 mexanikasidan, xo'p, Andijon mashina bozoridan. Aka, kraskalari bormi buni? Qayerlarda? Orqa krillo, keyin bu ikkala eshikda. Eshikda shilingan joyi. Shilingan joyiga sachib bo'lgan. Yurgani qancha? 257 000. 257 000 yurgan. Metani bormi? Metani bor, 4-chi pakali. 4-chi pakali metan. Balonlar yumshoq, past yangi ekan. Yangi balonlari. Nech pul deyapsiz buni? 10.5 kami bor. Kelishtiramiz. Eng kami. Variantchi? Shu 5 yil bor edi, gaplashamiz. Qancha bir 6 oy 1 yilgacha kelisha olamizmi? 6 oy 1 yilgacha kelishamiz deb aytib o'tishyapti. Salonlarni endi mana bir qator ko'rsatamiz. Mashina mexanika, polik, ninolim. Sedina holatlarimiz, chexol, kojinlik. Xo'p, do'stlar, 257 000 yuribdi mashina. Do'stlar. Mashina mexanika, metan bor ekan. Avtomobilning ustalik. Zapaskalari ham Andijon shahar temir yo'l vokzali qatorida joylashgan. Mashinani 10.5 ming kami bor deb aytyapti. Elmurod janob kelgan. Elmurod. Qaysi nomerni qo'yib beraylik aka? O'zim nomerni qo'yaman. 88-lik 662 662 6060. 6060 5000 puli bor, variantga kelisha olamiz. Dokumentlar behijolat. Behijo, o'zim nomimda. Naqdga qanchaga bermadingiz shu bozorni o'tgan bozorga? 9.5 deyman. 9.5 shtirga hozirda berilmayapti mashina. Bo'lara do'stlar, nomerlar aytildi, nomerlar aytildi. Endi kimga ma'qul kelsa, aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin akalar. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Malibu 1 ishqibozlariga navbatdagi Malibu 1imiz mana ko'rishingiz mumkin. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Malibu 1imiz avtomat ko'rishingiz mumkin. Kraskasi qanaqa aka buni? Ikkita eshikda kraskasi bor. 125 000 yurgan, 2012, 12 ming kami bor deyapti. Kami bor kelishtiramiz. Variant bormi? Yo'q, faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 88 671 21 22 aka. Raqamlarga aloqaga chiqsin. I bermaganimizchi bo'ldimi shu bozorni o'tgan bozor? Naqdga. Naqqa aka 11800 ga bermadi. 11800 ga berilmadi. Metan bormi? Yo'q, benzinda. Benzinda yurgan. Bozoringiz bersin. Do'stlar, mana salonlarni ham bir qatorini ko'rsatib o'tamiz. Mashinaning holati. Xo'p, bittasiga to'xtam qilish kerakmi? Zapaskalari faqat benzinda yurgan ekan mashina. Malibu 1 ishqibozlari. Aloqaga chiqa olasizlar, faqat naqdga deb aytib o'tishyapti. Kelishtirib beringlar mashina, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, Epica ishqibozlariga, xo'p. 11 yil, 11-yil ishlab chiqarilgan avtomat stalnoy rangda chiroyli qilib sizlarga qo'ldan kelgancha obzor qilib ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Kraskasi qanday buni? Kraskasi
toza kreska. Metan gazi bor, italyanski. Qancha yurgan? 223,000 km yurgan. Ha, motorlari qilib bo'lgan-a? Nechi pul deyapsiz narxini? 8800 dollar kami bor. Variant bormi? Kelisha olamiz yarim yo'q. Yarimi bo'lsa qolganini kelishamiz. Bir 6 oy kelisha olamizmi? A, bermaganingiz bo'lmadimi shu paytgacha? Telefon nomeringizchi? 91600 10000 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Mashinani holati. Mana mashinani orqadan ko'rinishlari, rastalari top-toza deb aytib o'tishyapti. Epik eshikvozlariga rangistan o'y do'stlar. Orqa yopiq. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Hop, Inamark eshikvozlariga Hyundai elantiramiz. 2022 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Andijon mashina bozorida mana ko'rishingiz mumkin. Chiroyli qilib hozir sizlarga obzor qilib, qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni beramiz. Kraska tozadir. Kapotida petnosi bor. Kapotda, oldi kapotda petno bor, ha? Ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. A, yurgani qancha? 46000 yurgan. 46000 yurgan. A, o'z nomingizda. Kraskalar toza, generalni ham bera olamizmi? Xohlasa. Nechi pul deyapsiz buning narxini? 22000 deyapsiz. 22 kami bor. Ha, variant yo'llarichi? Yo'q, variant yo'q. Bank orqali qilib olish mumkin-a? Mashina bo'lsa barter bo'laveradi. Barter yo'llari bor. Mashina. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 97lik 831 0551 raqamlariga aloqaga chiqavorasizlar. Salonlarni fotolarini ko'rsatib qo'yamiz. Mana do'stlar, salon holatlarimiz. Eshik holatlari. Nari tomonidan ko'rsatayr, o'r tomonidan balonlar olib ko'rib ko'rasizlar. Bu nechinchi pozitsiyasi bu? 6-chi pozitsiya. 6-chi pozitsiya Polik sedina holatlarimiz, salon holatlari, monitor, rul holatlari. Hamma yo'q bor do'stlar. Mashinani holati. Bir kishi 10000 so'mdan arzon kelinglar. Jaydari somsalar bor. Bitta bagajni ham ko'rsatib qo'y sizlarga. Kelinglar, kelinglar. Go'shtli, kartoshkali yer. Oshxonali kelinglar. 6-chi pozitsiya xona Elantra. Mana o'zimiz zapaski dam kirat balon kluch. Baho berishmayaptimi hozir aka bunga? So'rab turishdi endi. Nechi pul bermadingiz oxirida? Oxiri 18 ga hozirda berilmayapti. Mashina qo'shilsa, xudo xolasa ketadi. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, Captiva eshikvozlariga 2015 yil ishlab chiqarilgan Captiva 3. Kraskalari toza aka? Toza. A, qancha yurgan endi bu? 127000 yurgan. 127000 qololmi yurgani? Qolol o'zining. Metan 4-chi pakalikdan 30 talikdan 3 ta. 90 ta. 90 talik-a, o'pshi-ya. Ballonlari yangi. Yangi ballonlari. Ballonlar yangi. Mashinaning holati. Gaz baloni ham qachon qo'yildi? 1 yil bo'ldimi? Yaqinda qo'yildi. Yaqinda qo'yib bo'lgan do'stlar. Mashinaning holati, balonlarimiz holati. Toza mashina. Aka, nechi pulim narxi? 16. 16000 kami bor. Kelishtiramiz, ha, xudo xolasa. Variant bank, barter. Bor, hammasi bor. Variantga qancha puli bor chiqsin? Variantga emas, barter kelishtiramiz. Bank orqali kelishamiz, qanchaga bermayapsiz buni? Shu bozor. Oliy taraqqiyot. 15 ketib qoldi, 15 qilishyapti pasti. 15 ta atrofida bermayapsiz. Ha? Nomeringizchi? 99lik. 99lik 520. 520 67 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Mashinaning holati bir qator mana tanishtirib qo'yamiz mana. Motor holatlari. Chipagirini metan 90 talik. Aka, bu 90 talik bilan qancha yuryapti? 220-200. Salon do'stlar. Patalog, chexol, polik, eshik holatlari mana. Balonlar holati. Va mana mashinani orqadan ko'rinishlari. Nomerlar aytildi do'stlar, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Bu aka jetavurdan. Hamrohda kelinglar, mana xodimlar turibdi. 270. Yili nechchi?
23 hurmatli obunachilar 23 yil ishlab chiqarilgan X70 Jetaurimiz mana ko'rishlar mumkin Andijondan. Xo'p, qiziquvchilari bo'lsa chiroyli qilib hozir obzor qilamiz buni ham qo'ldan kelgancha. Kraska tozadir? Kraska toza aka. A yurgani qancha? 100 ming. 100 ming yurgan. X70 deysiz? X70 eng fulli. Ha, fulli bu ha, X70 eng fulli deb aytib o'tishyapti do'stlar. Polni panorama tomlari. Narxini qancha dedingiz? 20 mingdan o'tib beraman. 20 ming kami bor. Kelishtiramiz. To'rtta yangi balon qo'ydim. To'rtta yangi balonlari 2000 yurdi qo'yganman. Ha, 2000 yurdi xolos. Balon qo'ygandan 2000 yurdi. Variant yo'llariga ham kelishamiz. 10 ming pul borga kelishamiz. Qancha muddat? 1 yilga. 1 yilgacha kelishilgan holatda. Oyma-oy yuborishga. A nomeringizni aytib qo'ying boshqa. 88 581 0088. Raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Salonlar bir qator ko'rsataman. Poliklarimiz, eshik holatlari, salon holatlarimiz mana ko'rishlar mumkin. Kraskalari toza. 100 ming yurgandiz a? 100 ming kilometr yurgan ekan mashina do'stlar. Propan pakelini italyanskiy. 4-chi pakelini. A propan nechtalik qo'yilgan endi bunga? 450 yurar. 450 yuradi. Zapaskan o'rniga tushganmi? Yo'q, tagida. Yo, tagidanmi? Ha, yumaloqdan-a? Ha, bu yoqda ekan. 60 qanchalik ham bo'lsa kerak-da, bu 60 talik mana shunda qan atrofida. Xo'p, mana do'stlar, 3-chi qator detski sidinalari mashinani. Bu dehqonchilikmi, o'zingiz minganmisiz buni? Generalni ham beriladi-da? Beriladi. Dokumentdan nomer xohlagan. Nomerlar aytildi do'stlar. 10 ming puli borga kelisha olamiz deb aytib o'tishyapti. 1 yilgacha. Nomerlar boshida aytilgan. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Dehqonchilik generalni ham beriladi. Ovlarni ham bir qator ko'rsatib ko'rsatib qo'yasizlarga. Mana do'stlar, mushuklar holati. Aloqaga chiqib olasiz. Navbatdagi Captiva'miz, xo'p, 14 ga 15, Captiva 3. Kraskalari bormi aka? Toza kraska. Yurgani qancha? 160. 160 ming kilometr yurgan. Benzinmi yo gazmi? Benzin. Benzinda. Xo'p, balonlar yangi ekan. A, necha puldasiz bu narxi? 16. 16 ming kami bor, kelishtiramiz. Variant bormi? Naqdmi? 2-3 oyga bo'lsa beraman. 2-3 oyga ozroq yetmagan joyga kelishaveramiz. Baho berishganichi 14 berishdi. 14 naqdga hozirda berilmayapti. Nomeringiz 90 90lik 144 4423 raqamlariga aloqaga chiqa olasizlar. Aka, genam ber, generalni ham bera olamizmi? Berila oladi. Salonlarni ko'rsatamiz. Boshida mana ma'lumotlarni berib oldik. Bir qator mana salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Patalovlar Alcantara, Sedina holatlarimiz. Poliklar tashab qo'yilgan. Xo'p. Mana do'stlar, salon holatlarimiz. Balonlar holati. Uchinchi qator sedinalari. Xo'p. Kalonkalari bor ekan. Mashinani holati do'stlar mana. Oldlarni bitta ko'ringlar. Generalni ham beradi deb aytib o'tishyapti. 14 ga berish. Shumkami polni? Polni shumka ekan do'stlar. Shumkasi qolib ketib qopti. Do'stlar, boshida nomerlar aytilgan, narxnomalari aytildi. Xo'p, bemalol aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Barter yo'llari ham bormi? Kelishib boramiz agarda. Bo'laradi, bozoringiz bersak-ki. Oshtoqa charchamayapsizmi? Salomatchiligingiz yaxshimi? Salqinda. Damla olyapsiz. Nima bo'lyapti endi safarlar? Umra safarlari nima bo'lyapti? Xonasi 10 sentyabrga to'ldi. Aha. Chiqib ketishadi 10 kuni. Endi hozir 17 chisloga olyapmiz. Aha. 850 dan narxi bilasiz. 850 dan. Ha. Asha xalqimizga yengillik bo'lsin deb 850 dan qilib chiqaryapmiz. Aha. 17 kunga olyapmiz. 21 ga 27 ga olyapmiz. Aloqaga chiqish og'risin. Qaysi nomerlarga chiqsin? Nomerimiz 99 781 981 90 69 raqamlariga aloqaga chiqish o'radi. 94lik yana. Aha. 94lik 410 aha. 99
77. Raqamlariga aloqaga chiqsin. Aloqaga chiqsin. Joylarni kesdiryapti mana ko'ra. Hali vaqt kelmasdan uje 10 to'g'ri bo'ldi. To'la bo'ldi deng. 17 ga ham 12 ta 13 ta odam oldik. 21 ham olib qo'ydik 10 tacha. Aha. Sharvati g'amin oyoqiga, o'rtasiga deyapti-ku. O'shalarni ham olib qo'ydik. Umra safariga boruvchi hamyurtlarimiz, vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol Hoji tog'amga aloqaga chiqib olasizlar. Paketimiz 1 paket, standart ekonom paket emas, lyuks paket. Lyuks paket. 600 metr masofada xolos mehmonxonada, mehmonxonada, Makka ko'ramada. Faqat bu yerda bizning bagajni o'rniga ruchno qilib qo'ydik. Ruchno qilib bo'lgan. Ha. Aha. Nega desa, bu yerda sharoitlar zo'r qilib sen nima olib kelyapti hozir odamlar zamzam suv bilan qurmoqsa bo'ldinglar bo'laveradi ibodat qilsin deb do'stlar aloqaga chiqamiz narxlari ham arzon hamyon bor asi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar hozir tog'ani o'zi oladi bemalol sog' bo'ling hozir tog'a ayyomlar bilan xo'p do'stlar navbatdagi jetavrimiz x70 plus 23 yil ishlab chiqarilgan qancha yurgan bu 27 ming kilometr yurgan bu en hali lyuks falsasin bu en fula fula en fula toza kraska toza propan qo'yilgan paketini injektor narxini necha bilyapsiz buni 24 ming deyapsiz 24 kami bor 10 ming bo'lsa bankdan olamiz 10 puli borga bank orqali kelishamiz qanchaga baho qilishyapti agar sir bo'lmasa buni birinchi bo'lsa hali baho qilishmadi hali baho qilishmadi hozirda telefon nomeringizni aytib qo'yinglar boshidan 94lik 159 159 0333 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin hozir salonlarni bitta ko'rsatay buni salonlarni ko'rasizlar mana do'stlar eng puli deb aytib o'tishyapti panorama tom sidina holatlarimiz rullari tablolari mana do'stlar qancha bu 48 talin propan yo tayda kattaroq mana do'stlar jetavrishib o'zlari aloqaga chiqaverasizlar ana shu boshida aytildi nomerlar bemalol S5mi bu 15 S5 emasmi yo'q aha 2015 yil 3 faizda to'r qilingan kraskalar qanday buni bitta kirillo bor kapotda petno bor bitta kirillo kapotda petno yurgani qancha 240 ming halol o'ziniki benzindami yo gazi bor propani bor buni narxini necha pul deyapsiz 14.5 dan tushib beramiz 14.5 kami bor kelishtiramiz variant yo'llari bankda shu bankda bo'ladi barter yo'llariga ham kelishaveramiz generalni davrini so'rab qolsa beraveramiz telefon nomeringizchi bunisiga 94lik 159 0333 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar bitta obzor qilib sizlarga ko'rsataman do'stlar balonlar holati yana plusa uydami u spark so'raganlarga sparki ham bor ekan akamizni mashinani holati oldin ko'rinishlari hop salonni bitta ko'rsatib beraman polik sidina holatlarimiz patolog qismlari rul holatlari tarpetka mana propan bor sizda propanlarigacha bor ekan hop do'stlar mana mashinani ko'rdinglar kimga ma'qul kelsa nomerlari aytildi boshida ma'lumotlari berildi aloqaga chiqaverasizlar generalniga plus spark so'raganlarga 2014 ikkinchi pozitsiyami ikkinchi pozitsiya oq uni narxi necha pul 340 ming yurgan 5.5 dan ozgina tushib beramiz 5.5 kami bor motor xadovoylar yaxshi kirillada kraska bor qolgan texnik taraf zo'r hamma yo'g'i shu nomerlarga aloqaga chiqishaveradi do'stlar aloqaga chiqamiz gap yo'q bozoringizni bersin hop do'stlar Captiva ishqibozlariga navbatdagi Captivamiz 2016 yilda ishlab chiqarilgan toza kraskalari to'ra bu uchli motor Captiva to'rimiz yurgani qancha 135 ming kilometr 134 ming kilometr yurgan hop tonirovkaga ruxsatlari bordir yo'q ruxsatnomasi yo'q tugab qoldi tugab qoldi mashinani holati mana oldidan ko'rinishlari nechi pul deyapsiz buni narxini 17.5 mingdan
باز بازوت بیارم. اونی یتیارم کمی با. واریانت با هم؟ واریانت آنکل اورم. 10000 پول بازه نسیه گم بیارم. نسیه گم بیارم از 10000 پول بازه کانچ 6 بریل. 6 ماشین بیار لورر کن. باشه دان نمر زایت پلی؟ 97 لیک. 995. 995. 011. 011 رقم لرگی. یه نبا هم نمر. ایتی. 93 لیک. 252. 0202. 0202. بنزین ده ماشینه؟ بنزین. ماشینه بنزین ده یورگان. بالون لخولاته. تنی روب که خبولیان روسات توی پاپ دوستدارم. سالون لکیورسلر. کولیگلارم از دست خبولیان. سالون خولاتارم از. رول خولاتارم از. من دوسته. من این تورچالاره. تابلولاره. خب ارکا پولیگلاری هم باره که من از این یعنی اتیز یعنی نکنی ساب پولیده پولیگلاری با بنزین ده یورگن خب باشه ده ایتلگن نومیلرگی علاقه چکار اصلا وریان که هم بیرم از دوائت و ایتشی یکتا خزقالی بوسه Bunisi necha yil bo'ldi? 14 yil. Necha bu Captiva 3? 3 a? Qancha yurgan? 140 ming yurgan, toza. Propan pakining gazlari bor. 4-chi pakining propan gazlari bor. Xo'p, tayyor mashina. Kraska toza. 3-6 lik motor. 3-6 lik. نرخ چند چه بودن؟ نرخ 14000 کمی بود. 14000 کلیشترامز؟ آریان کمی رو لورا داد. چند چه مدت که چند چه پول بارگه؟ 8 تا یه داده لورا مس 8000 پول باره دو لورا. 8000 پول باره 8 تا یه داده ورچک شالف نه؟ خب تلفن نمبر چی بودن سعی؟ 90 لیک؟ 573 72 رقم لرگه؟ ایتی نمبر زن؟ 97 لیک؟ 995 0111 دوستان ماشینه رو بیت ابزار کلامیس معلومات لرن بیرامیس اولان کورنش لرمانه کابتی بهش کوزلر بوسه آلوگی چکورسلر نه دوستان گن بیرل آدم یا نامی یوتیش ول آدمه ماشینه نامی یه یوتیش ول یا علی دماغ چی من نه پول یا کلش پولیم خوب چی خولارمیس رول خولاتلاری سالون انا دوستلار کوریب بورسلار خدا خالاسا ساسیون زور پولیگلار تاساب پولگان پراپان 4-چی پاکالینا انا دوستلار هوب دوستان علاقه یه چیکار است؟ نمر تلفن معلومات لر باشه دن عتیق پس نمیگه که کیوبتری کمی اینطوری یازی اتاش باشه دن معلومات لر بیاریم نه نوالرنو نه تانستری اپس ده بیت ابزار کلی اپس ماشینان باشه دن نمر لر عتیقیه معلومات لر بیاریم ولسالر از منه کابتی و تور بار کابتی و یچ تلا ولار است لر